Boshla. Assalomu alaykum aka uka parvozlar. Charchagan ishlar bilan tinchmisizlar? Bugungi obzorimiz ko'pchilikni kapitallari tuxum qo'yib ishlamayapti ekan. Immunitet past, juda ko'pchilikni kapitali. Har xil kasalliklar. Bizda buni sinalgan bir dori bor, o'zimiz sinovdan o'tdi. Aslida mana shu doridan parvozlar. Bunday olib keling. Mana shpris. Mana shunda mana tiqilib turib mana 1 gram tortasizlar mana shunda. Mana shunday bo'ladi. Kichik ko'payib ketdi. Mana 2 gram qilsanglar ham bo'ladi. 1 gramdan o'tib 2 gram atrofida. Mana donni aralashma. Mana ichiga sepib bunday bo'ladi. Hozir mana shu don bo'lib tur. Endi buni parvozlar yaxshilab aralashtirasizlarda. Mana. Yaxshilab aralashtirib olasizlar. Hech narsa qilmaydi, hech qanaqa ta'siri yo'q. Zarari yo'q, foydasi bor. Mana. Bah, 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 bah. Bah, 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 bah. Bosib turing, kirib. Bosib tur. Haydama yoqqa. Mana kaptarlar уже ishni boshladi akalar. Mana. Buni rezultatini hozir men sizlarga ko'rsataman, rezultatini. Mana. Bah, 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 bah. Bah. Bah, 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 bah. Bah, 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 bah. Mana akalar. Yeyishini ko'ryapsizlarmi? Bah, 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 bah. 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 Bah, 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 bah. Mana akalar. Bitta qo'ymay yeydi. Endi juda ko'pchilik kaptarimiz ishlamayapti. Bolasi rivojlanmayapti, o'lib qolyapti. Har xil kasalliklar. Akalar hammasiga dori, ishlasiga kaptarni. Hozir mana fevralda 2026-yil fevralda 5-6sidan 5idan turibmiz hozir. Sizlarga hozir mana sovuq. Mana kaptar ishlashni boshlagan. Mana tuxumlarni olib tashladim bir qator. Endi rezultatni ko'ringlar. Mana juvona. Xo'p, mana tuxumda. Ana akalar. Rezultatda endi sizlarga bu mana tuxumda. Mana tuxumda aka, akalar. Mana tuxumda. Mana mana bolasi bor. Ikkita. Xo'p, keyin mana bu yoqda yana bolasi bor mana. Akalar. Mana tuxumda. Bu aslida juda kuchli ekan. Sirrazi tuxumga haydatib, immunitetini oshirib, bolalari ham biri katta, biri kichik bo'lib, har xil kasalliklar bo'lyapti. Ashularga ham dori даже. Kaptarni mana sayratib gul qilib tashlaydi mana. Mana shu sezagimiz ham mana. Mana tuxumga haydab yangi jupladik. Сразу tuxum. Akalar, o'zimizni sinovdan o'tdi. Mana shu dori. Mana. O'zimizni sinovdan o'tdi. Sinab ko'ringlar. Kimdir kaptari tuxum qo'ymay, ishlamay, har xil kasalliklar bo'layotgan bo'lsa, shundan olinglar. Mana men olganman. Tak mana turishi 50 ming so'm. Buni yarmini ham sotadi, 25 ming so'm olsanglar ham 1 oy, 1,5 oyga yetadi. Mana kaptarlar yeb, hammasi. Inshaalloh hammasi zo'r. Ko'payishi zo'r. Mana tuxumda, bolada mana akalar. Mana bolalar. Ajoyib narsa ekan. Mana tuxumga haydash. Mana sayrab. Sinab ko'ringlar akalar. O'zimizni sinovdan o'tdi bu narsa. Mana tuxumlarni olib tashladigan даже. Tuxum bo'lib ketdi hamma. O pastlardan ham tuxum. Sirraz ishlatadigan kaptarni. Joninglar sog' bo'lsin. Videolar yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar akalar. Sog' bo'linglar aka, keyingi videolar chiqargunimizcha sog' bo'lasizlar, tinch bo'lasizlar akalar, ukalar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, hech kimni kaptari kasal bo'lmasin.